Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Andijon mashina bozoridan Cobalt, Nexus, Gentra so'raganlarimizga xudo xolisa ushbu videorolikimizni sizlarga taqdim etyapmiz do'stlar. Gentralarni xudo xolisa konkret chotki qilib qo'yganlariga 6000-7000 dollar plus bo'lsa yil oxirigacha variant imkoniyatlari bor. Nexus va Cobaltlarda bank imkoniyatlari ham bor do'stlar, i batterga imkoniyatlari bor. Xudo xolisa video davomida barchasini ko'rib o'tasiz. O'tkizmasdan ko'rishingiz iltimos qilardik. Ilojini borsa dehqonboblardan taqdim etdim do'stlar. 14, 13, 15 Cobaltlar i 19, 17, 16 Nexus'lar dostlar. Next Lacetti Gentra'larımıza hudu şimdi. Bir tane like basıp hoşuma isteyen açmasın. Bu masam videolarımızı başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dostlar. Andijon mashina bozoridan Nexus Cobalt so'raganlarimizga xudo xolisa bir qator taqdim etaman. Ko'rib borasiz ilojini boricha. Avtomobilimiz 2017. Hop, ikkinchi pozitsiyasidan mana dostlar. Chevrolet brendidan chiqqanlaridan. Hop, gazlar o'rnatilgan. Akkumulyatorlarimiz holatlari ham yangi holatda do'stlar mana. Konditsionerlari bor. Vatandaşlar, şimdi doğrusu bunu yürgen önce köp bulmayan hala maşına doğrusu yangi holatda. Balonlarımız holatlar mana, holatlar hem yaşlı zava sığ kalpaylar bilen. Hop. Yo yo, kalpayda et yap bana ki ama. Hop, kiraskas, kandı ya ki ozu bunu. Kiraskalar hem toza, yürgen de kanca dediyiz? 23.000 kilometre yürgen, oynalarımız elektronik holatda. Hop, dinlerde çiğ kol poli, kuda halası hem yok uzunla diye yaptık yalnız. Bana baka oylarımız kımık kablan başkarlarla rullar uzun ki. Zavatsko magnetofon, tarbiyede kısımlarını kalıplarını köyler düzler bunu. Hop, arkasını bitti açıp böyse kuda halası. Hop, bana bir keler, 2017 kiraskalar da uzun 23.000 kilometre yürgen. Ve avtomobilimiz ortadan görmüşler bana, onun halatda düzler. 65 talik. Ya 90 talik mi bu? Aka 90 talik mi gaz balonumuz? 90 talik temir metallarımız bor. Zapas balonlarımız holatlari ham yaxshi holatda do'stlar. Endi akamizdan batafsil ma'lumot nasib bo'lsa, xudo xolasa, kamchiliklaringizni so'raymiz albatta do'stlar. Aka narxini qancha so'rayapsiz? 8000 chegami. 8000 dollar kam bu. Aka buni variant bank yo'llari bormi? Faqat narxga sotiladi. Generalni berilaveradimi aka nomerga? Xo'p, telefon nomerlaringiz. 94 li? 384 77-73 rakamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olamiz. Gazlari bor, ikkinchi pozitsiya 2017 yil, 23.000 km yurgan, toza, faqat naftga sotiladi, dokumentdan muammosi yo'q. Xo'p, do'stlar, Cobalt chiqovozlari davom etamiz. Andijon mashina bozoridan yangi Cobalt olaman desiz, mana 2021 16.000 km yurgan, i do'stlar 6.000 dollar plus bo'lsa, variantdan imkoniyatlari bor, xudo xolasa. Ikkinchi pozitsiya, aka, dokumentdan muammo bo'lmaydimi? O'tkizish generalni ketaveradi. Xo'p bo'ladi, mana do'stlar, ikkinchi pozitsiyada konditsionerlarimiz bor. Hali gaz ko'rmagan xudo xolasa zavodsko akkumulyatorlarimiz bilan turibdi mana motorlarni holatlarini ko'ringlar buni bir qator. Hop 6000 dollar plus bo'lsa variantga beraman deyapti. 16000 km yurgan. I to'rtta balonlarimiz ham mana yumshoq balonda aka bu yangisidan aka mana. I zavodsko kalpaklari bilan do'stlar. Hop shunga qilinmagan lekin mashina hali. Endi salonlarni ko'ringlar buni. Avtomobilimiz oynalari barchasi elektronik holatda mana do'stlar. Rullarimiz yurgani aytilgandek 16000 km yurgan, barlarimiz bor, zinalarida salafallar bilan do'stlar va mana tarbiyada qismlarini ham farqlari. Magnetofonlarimiz zavodskoy. Hop, lilonim qilinmagan, kobri tashab qo'yilibdi. Aka, buni orqa kapotini ochib bera olasizmi? Imkoniyati bormi? Bularda haligi nima yo'q u? Knopka yo'q-ku. Avtomobilimiz do'stlar mana ortidan ko'rinishi. Oppoq rangda xudo xolasa. Kiraskalari ham toza aka mashinani. Hoppa, ana do'stlar, o'rni ko'ringlar, voy jonvori. Orqani kengligini qaranglar buni. Zapaska balonlarimiz hali tushmagan. Pamkrat, pamkrat, balon kuluch ham yo'q o'z o'rnida. Hop, aka buni narxini qancha so'radingiz o'zi? 11.5 ming dollar kami bor, 6000 dollar puli borga, variant ham imkoniyatlari bor. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Hop, gerrani beraverasiz. Aka, bugun bermagansiz, bo'lgan do'stlar bo'lmasa. Bo'lgan yo'q hali. Do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz, xudo xolasa. Telefon nomerlaringiz 93-li 411 1066 raqamiga telefon qilib do'stlar, batafsil ma'lumotni olasiz. 2021 16000 km yurgan, ikkinchi pozitsiya toza, hali gaz ko'rmagan, 6000 dollar plus bo'lsa, variantda ham imkoniyatlari bor. Telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Aytamiz do'stlar, navbatdagi Nexus avtomobilimiz mana mokri svetda turibdi. Hop, 995 nomerlari bilan, xudo xolasa. Aka, GK2mi yo mokri dozimi? GK2sa, xudo xolasa. Hop, GK2. Mana do'stlar, motorlarimiz holatlari, konditsionerlar bor, rullar gidralik, akkumulyatorlarimiz holatlari ham yangi holatda turibdi. Do'stlar, avtomobilimizda meningcha hali gaz ham o'rnatilmagan. Aka, gaz ham yo'qmi hali?
Hali benzinde. Turta balonlarımız yumuşak balonda. Zavaskı kalpayları bilen turdu dostlar. Hop 15 ıskı balondayken. Ay kiraskası tozda mı ki? Kiraskalar yan tozda. Bana dostlar birkelerimiz kolatları. 2019. Yürgeni kança ki? 36.000 km yürüyen, ikinci payı ise oynalar elektronik halette. Dostlar, baka oylarımız içkardan, knopkadan başkarlardı. Rullar uzunluğu ve bana tablolarının halatları, terpide kısımlarını görüyorlar. Zavacı kömeğin tapon. Hop, eke bunlarda sizinle patagrafi yok ama ki yine? Yok. Sizinle patagrafi yok ama ki dostlar. Cika 2, 2019 yıl. Ve avtomobilimiz dostlar, bana ortadan görünüşü. Oho, ana ona halıyla kengiligini. Gaz bulmasa kançalik ki. Aki zapaski balon hali çümegen mi? Çümegen. Damkırat balon kuruşları ama o zorunda. Aki dakimikten bomba bulmayalım mı? Girilerini belirliyor mı? Girilerini belirliyor. Bunu nakit kança aki? 9.000 kembol. 9.000 dolar kembol. Variant barter yolları. Kança pülü buluş gerek ya variant ki? 5.000. 5.000 pülü bulsa variantı belirliyor. O da olsa 6'da 1 yıl geçe. Aki nakit ki vermekensiz bu kendi. Hoppalar, 83 ke bermaymiz. 82. Do'stlar, va telefon ko'rasizlar, akamiz balkim bermaganiga berib yuborar. 5000 pullaring bo'lsa, variant ham imkoniyatlari bor. Hop, telefon nomerlaringiz? 91. 91li. 496. 496. 66. 88 raqamli telefon qilsangiz bo'ldi do'stlar. Do'stlar, endi mana navbatdagisi Cobalt 2015 yil ikinci payisda do'stlar, bir qator ko'rasizlar. O'tkizmasdan ko'rishingiz mos qolardim, chunki Nexia 3 i Cobalt'lar taqdim etaman ilojini boricha. Gazlarimiz huzurida 3-chi paketlangan, akkumulyatorlarimiz qotlari ham yaxshi holatda, mos yurib turibdi do'stlar, mana konditsionerlarimiz bor va avtomobilimizning 4 ta balonlari, mana zavodskiy kalpagu i balonlarimiz qotlari ham yaxshi holatda. Yumshoq balonda 15 diska balonda turibdi. Hop, avtomobilimiz shunga qilinmagan. Akozini iltimos. Hop, yurgani 173.000 km yurgan. Oy, voy, bu konditsionerlarni qaranglar do'stlar. Oynalarimiz elektronik holatda, linolium kobrilari ham o'z o'rnida, barlarimiz bor, dinalar chexollari o'z o'rnida va mana tarpida qismlari qoplarni ko'ringlar. Zavodskiy magnit qo'llari bilan. Hop, aka orqasi mashina knopkadami? Hop. Bir qator orqa tomonlarini ko'rib olsak, avtomobilimiz do'stlar, mana ortidan ko'rinishi. Hop, juda tezroq sumka qo'yayotgan bo'lsam uzr so'rayman albatta. Mana vatandoshlar. Hop, 90 tali temir metallarimiz bor va zapaska balon o'z o'rnida turibdi. Zapaska balonlar o'z o'rnida. Akamizdan batafsil endi ma'lumotni olsak bo'ldi, xudo xolasa. Aka, avtomobilimiz kraskalari qanday aka? Top toza. Teshitirib, natajda bir so'na o'ramiz. Hop, aka, buni yurganini aytdik, kraskasini aytdik. Narxini qancha so'rayapsiz? 8000 ozgina kami. 8000 dollar ozgina kami bor. Aka, variant yo'llari bormi? Yo, bankda beraman. Ha, bankning ko'natlari bor. Aka, real na xaridorlarning xudo 8 baskichi yo'l qo'yib berasizmi? Yo, aka, 76.5 qilishdi. Ha, 76.5 ga bermayapsiz. Do'stlar, akamiz bermabdi 76.5 ga. Xudo xolasa bir telefon ko'ring, balkim sizga bermaganiga berib yuborar. Telefon nomerlaringiz? 91 611 0121. 0121. Aka, bozoringiz bersin. Ha, do'stlar, menga yili yangisidan kerak desiz, mana bunisini ko'ring. 2020 yil ikkinchi pozitsiya vatandoshlar mana. Qator ko'rasizlar oldin, xudo xolasa bahosini beraverasizlar. Aka, kraskalari toza mashinaning? Arqa kapotda ozgina petnosi bor deyapti akamiz. Do'stlar, yashirmasdan aytayotganiga rahmat. Lekin mana gazlargacha o'rnatilgan. Hop, rullar gidrolika do'stlar, konditsionerlarimiz bor, akkumulyatorlarimiz soatlari ham yangi holatda turibdi. Aka, yurgan qancha o'zi? 50.000 km yurgan. To'rtta balonlarimiz mana yangi holatda, yumshoq balonda, zavodskiy kalpaklari bilan turibdi do'stlar. Shunga qilinmagan lekin. Va avtomobilimiz salon qismlarini ko'ringlar buni. Oynalari elektronik holatda, rullar o'ziniki, stiginalarimiz mana holatlarini ko'ringlar, salafanlari bilan turibdi. Zavodskiy magnitofon, tarpida qismlarining holatlari, umumiy holatda ko'rinishi. Linolium qilinmagan, atak kobi tashab qo'yilibdi. Orqasini ochib albatta taqdim etamiz orqa tomonlarini. Mana vatandoshlar, ortidan ko'rinishi. Aka, xudo xolasa kelishib olsa girnani berilaveradimi? Girayinda imkoniyatlari bor. 90 tali temir metallarimiz i zapaska balonlarimizdan holatlari yangi holatda, damkirat balon kuruch o'z o'rnida. Mana do'stlar. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 8800 dollar kami bor. 2020 do'stlar, ikkinchi payisa gazlarigacha bor. Shu arqa kapotda o'zini petnosi bor ekan. Aka, variant yo'llari bormi? Bankga beramiz. Qancha puli bo'lish kerak bankka? Bir 40 million puli bo'lishi kerak. Ha, mana do'stlar, 40 million yoki bo'lmasa 4000 dollar atrofida pulingiz bo'lsa, bank imkoniyatlari bor. Xolasiz 2 yilga
Xo'p, siz 1 yilga oling, xudo xolasa foiz 3 yilgacha qilib beriladi. 23%. Xo'p, telefon nomeringiz? 93. 93-lik? 904. 405. 4945 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. Pul arzonlarga yana bitta bor. Yi, pul arzonlarga yana bitta bor. 19 uyda turibdi. Aha, 19 dan ham bor ekan do'stlar. Oldida ozgina petnos bor. Keyin bitta orqa eshikda petnos. Ha, orqa eshikda keyin oldida ozgina petnos bor ekan aka. 2019 ekan, oqmi o'ya? Uni narxi qancha? Uni 76 ga beramiz. Ha do'stlar, uni 76 ga beramiz deya. Agarcha buni yengilroqni olaman desiz, 210 ham shu ekrandagi nomerlardan batafsil ma'lumotni olasiz. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana Cobalt yana, xudo xolasa. Yo'q, oq poqlaring menga kerak emas, menga qorasidan kerak deydigan bo'lsangiz, hop, 4-inch pozitsiya mana avtomatdan. Yilim necha edi? 14. 2014 yil. Kraskasi qanday buni? Kraskasi toza. Kraskalari ham toza vatandoshlar. Endi nimani ko'ringlar. Gaz reduktorlarimiz o'z o'rnida, konditsionerlarimiz bor, motorlarimiz holatlarini ko'ringlar buni. Xo'p, akkumulyatorlarimiz holatlari ham yaxshi holatda, konditsionerlar ishlaydi. İşte. Xo'p, motorda rasutlar xudosi yo'q. Yo'q. I to'rtta balonlarimiz holatlari do'stlar, o'rtachadan da lekin ichcha pastroq ekan. 17 diska balonda, sakrash Chevrolet balonlarda turibdi do'stlar. Bakovlarda pavoritlar ham o'z o'rnida. Shunka ham qo'yilganmi bu? Shunkalarigacha o'z o'rnida. Oynalarimiz elektronik holatda do'stlar. Tarbedalarning ustidagi 170 ming so'mlik chexollari, yurgani 146 ming yuribdi. I mana Chevrolet rullargacha o'rnatib qo'yilgan. Avtomat korobka mana do'stlar. Barlarimiz bor, pioner magnitofon va tarbeda qismlari tevada, video registratorlari ham o'z o'rnida. Aka hech nimasi olib qolmaydi, shuni o'zi bilan ketadi. Nilonim kobrilari. Xo'p, orqasini shuniyot. Ochib qo'ysak, xudo xolasa. Va avtomobilimiz do'stlar, mana ortidan ko'rinishi. Vatandoshlar, 14 ekan aka, yili 14. Mana do'stlar, ko'pchilikka banan fara yoki bo'lmasa mes fara deb aytilaveradi. Va 65, yo'q, 90 talik temir metallarimiz bor do'stlar. Orqasi mana taylarida mana zapaska balonlarimiz holatlari ham yangilik turibdi. Damkratlarimiz ham o'z o'rnida turibdi do'stlar. Aka, kraskasini tozaladingizmi? Toza. Toza, tekshirib natarishda bir sinovramiz. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Narx qancha o'zi buni? Narx 8.5 ming dollar kami bor. Variant barter yo'llari yoki bo'lmasa bank imkoniyatlari. Bank imkoniyatlari bo'ladi. Variant chi? Aka, variant faqat narxga sotiladimi aka? Xo'p. Narx qancha dedingiz? 8.5 ming dollar kami bor. Aka, bermagansiz bo'lgandir, sir bo'lmasin. Yo'q, bugun chiqdi. 8 ni pastga gaplashamiz. Narx bo'lsa. Telefon qilsak. Telefon qilsak gaplashamiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 93. 93-lik? 212. 212. 25 25. 25 25 raqamiga telefon qilib do'stlar, batafsil ma'lumotni olasiz. 2014 4-inch pozitsiya avtomat, bakovlarda pavrotinglari, mashina toza ekan, xudo xolasa, qop-qora rangda gazlari ham o'z o'rnida. Do'stlar, davom etamiz. Nexia 3ing ham, Cobalt'ing ham kerak emas, menga Gentra kerak deydigan bo'lsangiz do'stlar, 2019 3-chi pozitsiya vatandoshlar, Elegant'dan xudo xolasa 404 mana nomerlari bilan do'stlar, aksion nomer. Do'stlar, mana shu nomerlar aksioniy hisoblanadi. Atak hali 041, 061 lar bo'ladigan bo'lsa, ular aksioniy emas. Xo'p, gazlargacha o'rnatilgan rullarga tiralikka eng O'zbekistonda yaxshi akklimatib Delcor do'stlar. Konditsionerlarimiz ham bor, mashina xudo xolasa go'zal bo'lib ishlab turibdi do'stlar. Mejigar qutlarimiz, avtomobilimiz 4 balonlarimiz holatlari ham yaxshi, 15 diska balonda, mana shu Savatskoy saka balonlari do'stlar. Tevada mana luklarimiz, lekin shunga qilinmagan salonlarni ko'ringlar buni. Oynalarimiz elektronik holatda, yonida mana akvafintlarimiz, mes rullar qo'yilgan avtomat korobka, Lacetti bar va tarbeda qismlarining holatlari do'stlar mana. Iyi do'stlar, video registratorlarimiz ham bor xudo xolasa. Endi buni yurganini keladigan bo'lsak do'stlar, 51 ming kilometr ko'rsatib turibdi. 50 dollarlik kobrilardan tashlangan, lekin endi holat 2019-lik uchun anchagina xizmat qilgan va ortidan ko'rinishi mana. Xo'p do'stlar, mana zapaska balonlarimiz holatlari yangi holatda turibdi. 100 talik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida. Endi akamizdan xudo xolasa buni narxini chiroyli qilib kelishtirib olsak bo'ldi. Keyin do'stlaringizga ham palista qilib qo'yishim, istalingizdan chiqmasin do'stlar. Aka, kraskalari qanday aka? Nariga kelishida bor. Xo'p, ichiga o'tmaganmi? Yo'q, ichiga o'tmagan. Lyuks tepasida bor, o'rinchi tepa. Xo'p do'stlar, mana lyuks tepasida mana o'zlaringiz ham ko'rinyapti, mana mana shu yerda bor ekan, i moyka eshikda. Aka, qolgan joylari toza. Eshitirib olaveramiz. Girani beriladimi? Ha, girani. Beriladi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 12 so'rayapsiz. 12 ming dollar kami bor. Kami bor. Variant yo'llaricha 5 ming dollarga. Yo'q, variant. Faqat narxga sotiladi. Barter variant yo'q, faqat. Aha. Aka, ikkita detali yo'q, tevada bor ekan aka, rossiyasi. Aka, narx aka 10.5 atroflari. 10.5 ettalab bermadim. Ettalab bermadingizmi aka? Do'st, tevasida bo'lsa gaplashamiz, xudo xolasa. Xo'p, telefon nomeringiz?
94'li. 106. 97. 17 raqamli telefon qilsangiz bo'ldi. Akamizdan batafsil ma'lumot olasiz do'stlar, mana. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi Nexus 3 avtomobilimiz do'stlar, kimdir Ravon deydi. Kimdir Avio deyapti, hozir vatandoshlar. Hop, 2019 mana Mokri Svetda GK2 sidan vatandoshlar 72 000 km yurgan, lekin kraskalarini toza deyapti akamiz. Hop, bir qator ko'rasizlar, keyin do'stlar batafsil ma'lumotini egasidan olaveramiz. Konditsionerlarimiz bor. Hop, akkumulyatorlarimiz holatlari mana yangi holatda turibdi. Rullar gidrol aka do'stlar. Hop, yangi qilib gazlargacha o'rnatib qo'yilgan. To'rtta balonlarimiz holatlari ham yangi holatda, o'sha 15 diska balonda, saka balonlari bilan vatandoshlar. Shunga qilinmagan lekin mashina. Hop, salon. Aka bu GK2 mi bu? GK2 ya bu. Oynalarimiz elektronik holatda do'stlar. Hop, baka o'ylarimiz do'stlar, mana shu knopkada boshqariladi. Signallarda chexollari va barlarimiz o'z o'rnida. Magnitofonlarimiz, torpeda qismlari, TV'da video registratorlargacha o'z o'rnida. Mashinaning mana tablo holatlarini ko'rdingiz. Torpedalar ustida chexollari. Hop, orqasini shunday bitta ochib bo'lsak, lilonim qilinmagan, lekin ko'bi tashab qo'yilibdi. Mana belgilarini ko'rib qo'yinglar buni. 72019 GK2 do'stlar va mana ortidan ko'rinishi video registratorlari bor. 90 talik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida turibdi va mana zapaska balonlarimiz holatlarini ham ko'rib bahosini beraverasizlar. Akamizdan endi buni bir kelishtirib olsak bo'ldi, xudo xolasa do'stlar, yengilroq qilib. Xo'p, aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 8300 dollar. Kami bor. Kami bor, xudo xolasa. Aka, buni variant, bank imkoniyatlari, barterda imkoniyatlari, ijtimoiy imkoniyati yo'q, faqat naqdga sotiladi, pul kerak. Dokumentda muammo bo'lmaydi, gerrani berilaveradi. Ana, mashina o'zingizniki? Ana bo'lmasan do'stlar, aka, bermagansiz bo'lgandir, ertalabda. Qancha sir bo'lmasa? 7600 beraman. Aka, shu bermagansizga naqdga bir telefon qilib ko'rsa bo'ladimi? Tevaroqmi? 8000 tepasi. Do'stlar, 7600 ga ertalabda bermayapti. Bir telefon ko'ring, balkim sizga beraveradi, lekin 8600 atrofida gaplashamiz deyapti akamiz. Telefon nomeringiz? 94. 984 0909 raqamli telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. Ha, 14 ham bormi aka? Xo'p, bo'ladi. Ha, Edbetda kraskasi bor 14da. Qolgan joylari toza. 355 000 km yurgan, 2014, qaysisi? 2 Aziya. Xo'p. Mana do'stlar. Mana bunisini aytdi toza akamiz. Xo'p, ikkinchi qaysisi Aziya, Edbetda ozgina kraskasi bor deyapti. Hop, bitta 15 bilan bitta 14 ni ko'ryapsizlar. Buni ham gazlari o'z o'rnida. Konditsionerlarimiz bor do'stlar. Akkumulyatorlarimiz Atlant akkumulyatorda holatlari yaxshi holatda turibdi do'stlar. Hop, endi shoshilmasdan albatta borlarni taqdim etaveraman. Balonlarimiz yumshoq balonda, 15 diska balonda turibdi. Zavasko kalpaklari ham o'z o'rnida va mana salonlarni ko'ringlar buni. Yurgan kilometri do'stlar 353 000 yurgan. Oynalarimiz elektronik holatda. Lilonim, kobrik rullari va mana bu yerlarda nikellari do'stlar. Bu avtomatik korobka mı, mexanika mı? Yo, mexanika bo'lish kerak. Barlarimiz bor, pioner magnitofon, torpeda qismlarining holatlarini ko'rdinglar do'stlar buni. Xo'p, orqasini ochib qo'ysak, xudo xolasa ochildi degan umiddaman. Taqdim etaman, ochilgan bo'lsa va ortidan ko'rinishi. Do'stlarim, shu faralarimiz ko'pchilik banan yoki bo'lmasa mez fara deb atarkan, kimga qanday to'g'ri kelsa qabul qilaveradi xudo xolasa. Tevada shoxlarimiz, spoilerlarimiz va mana kolonkalarimiz ham o'z o'rnida. Orqasini ochilmadik. Akamizdan ma'lumotni olib beramiz endi bir yo'la uni. Aka, gaz balonimiz nechtalik uniki? 90 talik uniki ham, xudo xolasa. Aka, uni narxi qancha? 7000 kam bor. Uni 7000 dollar kam bor, xudo xolasa. Yengiroq qilib beringlar. Narxi yo'q, kaltagi yo'q. Ha, T-shirtini natarsa bir so'm uradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringlar o'sha. Ekrandagi nomerlarga do'stlar telefon qilasizlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar, lekin faqat narxda sotilar. Xo'p, bo'ladi aka, bozoringiz bo'lsin. Rahmat. Mana do'stlar, ikkinchi foizda 15 ham bor, i 2000 ikkinchi foizda 14 ham bor. Xudo xolasa bunisi 7000 dollar deyapti, bunisi 8500 deyapti. 8500 deydi, 7450 ga bermayapti. Bunisini do'stim do'stlar aytmadi, lekin ikkovini ham gazlari bor. Do'stlaringizga ham patentsiya qilib qo'yinglar vatandoshlar. Do'stlar, Gentrash qog'ozlari davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana 2016 yil. Hop, Ravon brendida chiqqanlardan do'stlar, 3-chi pozitsiya elegant navbatdoshlar. TV'da luklari ham o'z o'rnida turibdi. Hop, avtomat korobkasidan. O, akamizdan aka.
Mana avtomobilimiz do'stlar, motorlarni ko'ringlar. Gazlagacha o'rnatib qo'yilgan, akkumulyatorlarimiz holatlari ham yaxshi holatda, lekin rullar gidravlika kondisionerlari bor. Hop, endi 3-chi paysa bo'lgandan keyin bularda bo'lmasa ham bo'lmaydi do'stlar. Hop, i 4 ta balonlarimiz holatlarini ko'ringlar mana do'stlar. Chiroyli Chevrolet saka balonlardan qo'yib qo'yilgan, 17 diska balonda turibdi. Magic output'larimiz bor, tepada luklari ham o'z o'rnida. I aka shunka ham qilinganmi bu? Qo'lni shunkalari bor. Salonlarni ko'ringlar buni. Avtomat korobka do'stlar. Oynalari elektronik holatda. Nilonim, Kobrik, Lacetti bar. Avtomat korobka do'stlar. Pioneer magnetofon TV'da video registratorlarigacha o'z o'rnida turibdi va tarpida qismlarini holatlarini ko'ringlar. Mana do'stlar, Chevrolet rullardan qo'yilgan. Chiroyli qilib xuddi xolasa avtomobilimizni yurgani keladigan bo'lsak, 160 000 km yurgan. Mashina qo'lni shunka. Endi do'stlar, bunday narsada arqadagi faralarimiz asosan do'stlar, bular mes fara hisoblanadi, lekin ko'pchilik hozir banan fara deyapti. Endi orqa tomonlarini ochib, albatta taqdim etaveramiz. Zapaska balonlarimiz o'z o'rnida, damkratlarimiz ham, balon kulishlari ham bor va 100 talik temir metallari ham o'z o'rnida turibdi. Aka, kraskasi qanday buni? Kraskalar toza. Teshitirib, notariusda personalamiz. Dokumentdan muammo bo'lmaydimi? Gerralni berib yuboramiz. Xo'p, narxi qancha? $10,500 kami bor. Aka, buni variant yo'llari ham bormi? 5000 bolalarga 7-8 ming bersa, shunda bir 6 oygacha qilib berasiz mumkin-a uni? Yilda oxirigacha qilib beraverasiz. Ana bo'lmasam do'stlar, bir 6-7 ming bo'lsa, bir telefon qilib ko'rasizlar akamizga, dangal o'zi tushuntiradi. I bank ham qilib olaman desa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90-216-82-87 raqamiga 93-440-80-87 raqamiga telefon qilsalaring, i Telegram ham bor ekan, bemalol yozsalaring ham bo'laveradi. Rasmni tashlab bering desangiz, tashlab ham beraveradi. Xo'p do'stlar, mana antikavardan so'ragan akalarimizga 99-yil Nexia 1 son stil ham bilaverdi, mana xudo xolasa. Ekspert nesi bu? Ekspert. Yevrosdan konditsionerlari ham bor. Ishlaydi aka? Albatta. Ana do'stlar, qanaqasidan kerak yana? Xudo xolasa bir qator hozir ko'rasizlar, bahosini berasizlar. Gaz ko'rmagan. Gaz umuman yaqin. Gaz ko'rmagan, son stil ham bilaver, konditsionerlarimiz bor do'stlar. Akkumulyatorlarimiz ham o'sha zavod akkumulyatorlaridan turibdi do'stlar. Xo'p, avtomobilimiz ana berkalari, choklarini holatlarini ko'ringlar xudo xolasa. Alishmagan holatlar. Bitta bolt alishmagan. Bu endi shampanski svetka kiramiyo, zolotoy svetmi? Shampan deyilmaydimi? Kashmir deyiladi. Bu Kashmir deyiladi. Dokumentida. Novat rangda. Ana bo'lmasam. Xo'p, avtomobilimizni xudo xolasa 4 ta balonlarni ko'radigan bo'lsak, ana 4 talari ham yangi yumshoq balonda turibdi do'stlar. Xo'p, bu necha o'zi 13 yumshoq balon ekan, xudo xolasa. Bakovlarimiz ham zavodskoy, nikellarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Shuncha qilinmagan. Aka, o'zi shunaqa qilinmagan, zavoddan chiqqan balon. Ana bo'lmasam, salonlarni ko'ringlar avtomobilimizni, mana stidinalarni, xotlarni ko'ringlar buni. Yangidek turibdi-yu. 89 ming xolali. Ana bo'lmasam do'stlar, mana konditsionerlar bor, 89 ming km yurgan. Xo'p, ko'p tashab qo'yilibdi, mexanik holatda do'stlar, mana orqa tomon ochilgan. Vodiy bo'yicha bitta xudo xolasa. Ey qoyilom alaykin. Muni ko'ringlar do'stlar, orqani dumalab yuborsangiz ham bo'laveradi, ichiga shunday kelib turib. Xo'p, zapaska balon, damkrat, balon kulishlarimiz. Endi mo taylarni holatlarini ko'ringlar do'stlar. Hozir 16 lar ekan, bunaqasi yo'q. Roziyasi ham yo'q. Ana bo'lmasa. Kraskalari ham radnoy tozasidan do'stlar. Riktovka ham yo'q. Riktovka ham yo'q. Aka, buni antikvar narxini qancha deyapsiz? 8,5 ming bo'lib. Do'stlar, 8,5 ming dollar kami bor deyapti akamiz. Buni variant bateriya yo'llari. Endi shtiriga sotamiz. Shtiriga sotiladi, xudo xolasa. Aka, dokumentdan muammo bo'lmaydi deyapsiz. Generallikmi, prostoymi, nima dokument? Ana bo'lmasa do'stlar, aka, bular yuziga nechta edi hozir? Yuziga shahar ichida 6 ta. Ana bo'lmasa. Danniga 5 ta edi. Danniga 5 ta, shahar ichida do'stlar 6 ta deyapti. Sonsli ham bilaveridan. 99-yil antikvar 9000 km yurgan xolali. Kraskalari ham toza do'stlar. Absolyutno. Aka, bermaganingiz bo'lgandir sir bo'lmasa. Yana unga jindi vaqt o'tdi. O'g'li 7000 qilishgan bermagan. 7000 ga bermagansiz. Do'stlar, akamiz hozir 8000 deyapti. 8,5 ming deyapti. 7000 ga bermagan ekan. Telefon qilib ko'ringlar, balkim bermaganiga sizga berib yuboraman, xudo xolasa. Akamiz bilan real dangal gaplashib ko'raverasizlar. Telefon nomeringiz 99-lik. 910-610-6654. Yana bitta Telegram nomer. 6654. Yo, menda chiqqani vizibga bitta balansim chatadi deyon bo'lsangiz, Telegram nomerlari ham bor. Hop. 93-lik. 443-443-6654. 6654 raqamli telefon qilsalaring ham akamizdan Bekziyev deb chiqadi. Bekziyev bo'lib chiqar ekan akamizdan shu Nexia avtomobilimiz do'stlar, batafsil ma'lumot olasizlar. Do'stlaringizga ham podlistaga qo'yib qo'yinglar vatandoshlar.